Qatar poytaxti Dohada o'tgan haftadagi ishchi majlislaridan so'ng shanba kuni afg'onlar aro tinchlik muzokaralarining ikkinchi bosqichi boshlangan o'tgan oyda muzokaralarni o'tkazish tartibi haqida kelishuvga erishilgandan so'ng 3 haftalik tanaffus e'lon qilingandi ham tolibon va ham hukumat hayati ikkinchi bosqich boshlanganini twitter orqali e'lon qilishgan ammo xabar ilgari siljish ancha in sus ketayotganligini xabar berishmoqda biz oxirgi tafsilotlarni muzokaralarni kobuldan kuzatayotgan hamkasbimiz Fozil ahmad yolg'izdan so'radik ayrim manbalarning aytishlariga ko'ra muzokaraning kun tartibi borasida kelishib olish hamda ikki tomonning fikrlaridan bir ojonda ishlab chiqish muzokaralar ejobi uchun o'ta muhimdir chunki ikki tomonning fikrlari farqli ayrim bandlari esa bir biriga qarshi ekanligi aytilmoqda afg'oniston islom jamhuriyatining muzokara olib boruvchi hayiti rasmiy muzokaralarda eng avval otash kesin masalasi basga olinishi kerakligini ta'kidlamoqda lekin bu tolibon uchun unchalik muhim emas aytilishicha tolibon esa muzokara boshlanishida kelajak tizim borasida bas qilinishini aytgan tolibon tolibonning ta'biricha islomiy hukumat yaratilmagungacha otash kesin joriy etilishi mumkin emas va ayni manzarada amerika qo'shinlari soni qisqartirilmoqda ular e, jamur rais trampning buyrug'iga binoan shu haftaning oxiriga qadar ikki barobarga qisqartirilishi kerak o'n kun ichida ju baydon o'z lavozimini egallaganida uning tashqi siyosati muammolaridan biri afg'onistondagi qolgan amerika kuchlari bilan nima qilish kerak bo'ladi tanqidchilarning ta'kidlashicha bu tolibonni harbiy amaliyotlarda ustunlik qilishiga undaydi boshqa tomondan chiqib e, ketishi ortidan har qanday o'zgarishlar uh, bu qaltis tinchlik jarayonining barbod bo'lishiga olib kelishi mumkin degan tashvishlar ham mavjud afg'oniston va tolibon rasmiylari o'rtasida muzokaralar boshlanganiga qaramay mamlakatda zo'ravonliklar miqyosi yuqori oddiy aholi bu zo'ravonliklardan qattiq xavotirda bo'lsa kerak darhaqiqat afg'onistonda zo'ravonliklar bu haqiqiy kundalik hodisaga aylanib qoldi lekin shunga qaramay ham muzokaralarning ikkinchi bosqichi kechiktirilmasdan boshlanganida mardum orasidan tinchlik uchun olib borilayotgan sa'y harakatlar natija berishi mumkin degan umidlarni kuchaytirgan biroq muzokaralar davom etayotgan holda ham zo'ravonliklar kamaymagani asosiy qiyinchilik bundan ikki kun e, muqaddam nemruz viloyatida havodan uyushtirilgan hujumda 13 nafar o'ldirildi mahalliy hukumat hujumda tolibonning qizil qit'asining 13 askari o'ldirilganini aytdi ammo Taliban qurbon bo'lganlar barchasi oddiy aholi bo'lganini iddao qilgan mantiqqa yashovchilar ham e'tiroz bildirib havo hujumida tinch aholi nishonga olinganini aytgandi afg'oniston urdusi ushbu hodisani tekshirib chiqib natijani mardim bilan sherik qilishini va'da bergan shu bilan birga nishonga oluvchi hujumlar tez tez e, yuz berib turgani jiddiy e, tashvishlarni tug'dirgan